asosiy sababi er yoki xotinning oilaviy hayotga tayyor emasligida ekan. Конечно, nima vaqt qo'yman. Prosta videodan chiqib ketinglar, chunki bu videoda juda ham jostki video lavhalar bo'ladi, so'kinish va naxuy paslat qilish degan gaplar. Men bu okaxonga yana bir iltimos qilib qolardim. Bir haftada necha marta o'zingizni sobstvenniy xotiningizni dirsillatishga grafik qo'yib bersin. Tam chorshanba kuni, payshanba, xolos do'stlar, bu hozircha qonun emas. Hozircha, tak что do'stlar, 18 da bo'lsalaring Go Zaxga uylanib kelinglar. Ko'rsatuvlar Sizlarning ko'rsatuvlaring Citroen, Motion yutdi, Malibu, Cabriolet, bir balo. Naybatchilik bilan shug'ullanasizlar. Respublika oila ilmiy amaliy tadqiqot markazining 2018-yildagi hisobotlarga nazar tashlasak, mamlakatimizda 2018-yilda jami 311.400 ta nikoh qayd etilgan bo'lsa, FHD orqali o'sha yilning o'zida 32.300 ta ajrashishlar bo'lgan, ya'ni nikoh bekor qilingan. Ushbu markazning tadqiqot va statistik hisobotlarida aks ettirilgan ajrashishlarning 43.3%ni asosiy sababi er yoki xotinning oilaviy hayotga tayyor emasligida ekan. Ikkinchi sababi esa 24.5% ni tashkil qiladi. Bu moddiy yetishmovchilikdan kelib chiqar ekan. Wow, do'stlar, eshitdilaringmi? Agar siz hayotga tayyor bo'lmasangiz, ya'ni meni videolarimni ko'rishga tayyor bo'lmasangiz, prosta videodan chiqib ketinglar, chunki bu videoda juda ham jostki video lavhalar bo'ladi, so'kinish va naxuy paslat qilish degan gaplar. Assalomu alaykum, sizlar bilan Iskandar. Hurmatli aziz do'stlar, bugungi video lavhamizda oilaga tayyor va tayyor bo'lmagan kishilar haqida gaplashamiz. Eshitdilaring, oilaga tayyor emasligi va mablag' masalasi. Shu borada aytib o'tishim kerak do'stlar. Omadingizni sinamoqchi bo'lsangiz, omad silkasiga o'tib omadingizni sinab ko'ring do'stlar. Qani unda biz videoni boshladik. O menga qara, o jalla bilan Iskandarmisan? Nima xubili? Nima deyapsan? Gando qanoti tuxosi xudiyo qattisan, suka tandilaringni darra. Sen sukani nominalarni topdingsan, sukani topanlas qat basharingga qo'taning yetib qo'raman. Nima jisrukdan yozmaysanmi suka? Nima u teling o'tirsan, nima qilyapman, olmayapsan? Nima javob yoza olmay qolding, erkak suka? Ijtimoiy tarmoqlarda va Telegram gruppalarda tarqagan bu video lavhani hozir biz pakosochkim razobratsa qilib, prosta g'iybat qilamiz, oddiy qilib aytganda. Boshladik. Ushbu kuzatuvlardan kelib chiqib, taklifim shundan iboratki, Oila kodeksining 15-moddasi nikoh yoshi erkaklar uchun 18 yosh emas, balki 2 yillik uzluksiz mehnat stajiga ega bo'lganda degan to'zdiruvchi so'zlar kiritish. Ya'ni turmush qurmoqchi bo'lgan erkakdan turmush qurishdan oldin 2 yillik uzluksiz mehnat staj talab qilish. Wow, 18 yoshdan keyin esa do'stlar to 21 yoshigacha uylanmaslik deyilyapti bu joyda. Bu taklif xolos do'stlar, bu hozircha qonun emas. Hozircha tak что do'stlar, 18 da bo'lsalaring Go Zaxga uylanib kelinglar. Конечно, aytiladigan gaplarning hammasi minus emas. Meni bir narsa vazmushatsa qilgan, ya'ni g'azabimga tekkan narsa bu narsani majburiy qilish. Menda absolyutno boshqa ideya bor. Sначала bu okaxonimizning ideyasini, ya'ni fikrlarini eshitamiz. Настолько ебанут bo'lsa ham. Mazkur talab amalga oshirilmagan holatda FHDdan ro'yxatdan o'tish uchun berilgan ariza qayd etilmaydi. Tabiiyki bu taklifing bilan davlatga nima foyda keltiradi, jamiyatga nima foyda keltiradi degan savol bor. Конечно, albatta jamiyatga, davlatga nima foydang bor? Ya'ni uylanadigan vaqtingizda foydangiz bo'lmasa, nexuy uylanish. Tushundilaringmi? Agar sizdan foyda bo'lmasa, uylanmanglar. Juda ham zo'r ideya. Bu, конечно, albatta hokimi bolasiga, katta bo'ylani bolasiga tegishli emas. Bu oddiy xalqqa tegishli gaplar. Nima uchun bu gaplarni aytaman? Chunki tantanaviy to'y masalasida ham oldinlari qarorlar chiqarilgan edi. Что вот, mana shunaqayni to'y qilishimiz kerak, kam odam bo'lish kerak. Marhamat, men sizga bir lavhani qo'yib beraman. Muhriddin Xoliqov o'g'lini to'yi. Да, именно
shu to'y haqida ko'pchiliklar ham gapirgani, Yulduz opa boshqa gaplar. Naqd Yulduz opani gapirdimmi o'zim ham bilmayman. Vot, artistlarni ballari, знаменитостlarni bollari охуительный to'y qilsa bo'ladi. Sizga o'xshagan, menga o'xshagan oddiy xalob odamlarga to'y qilish bunaqayni mumkin emas. Конечно, bu zaybis. Sarkazmda aytayapman do'stlar. Bu odamning fikri bo'yicha yana bir bor aytaman, sizni foydasi tegmasa, naxuy uylanmaylar. 5 + 1. Bu 2 yil ichida mana shu sizlarga yordam beradi. Savolga quyidagicha javob beraman. Birinchidan, erta turmushda oldi olinadi. Ikkinchidan, oilaviy hayotga tayyorgarlik davri bo'ladi. Uchinchidan, to'y sarf xarajatlari uchun oz miqdorda bo'lsa ham moddiy ta'minotga ega bo'lishga ulguradi. Erkak kishi o'zini to'yi uchun o'zi kam bo'lsa ham nimadir yig'ib qo'yadi. To'y uchun Rossiyada gemoroy bo'lib ishlaydigan okaxonlarga gapim. Tak что to'yingiz uchun o'zingiz ishlaylar. Oka, bilmayman siz kresloda, butulkada o'tiribsizmi, bilmayman, xuyoza nimada o'tiribsiz. Как бы boshqa bolalar ham Rossiyada pivo ichganikiga yo'q, ili ham sikkanikiga yo'q. Конечно, ishlab harakat qilyapti. Hozirgi современный bolalarni nazarda tutyapman men. Ya'ni 2 yil sizda praktika bo'lar ekan. Tasavvur qilinglar. Siz 2 yil bexotin, beishtimay yashayapsiz, sizda oilaviy tajriba bo'ladi. Cho bilet naxuy, siz nimani nazarda tutmoqchisiz? 2 yil ichida чтобы praktika bo'lish uchun, oila haqida tushuncha bo'lish uchun oilada bo'lish kerak. Oilada bo'lmasangiz, 18 yil qanday katta bo'lgan bo'lsangiz, shunday katta bo'lasiz. Ya'ni siz aytmoqchisizki, uchrashib, biznikoh, taq, dirs paq bo'lib turib, xarakterimiz to'g'ri kelmadi deb yevropeyskiy stilga o'tkazmoqchisiz. Meni tushunishim bo'yicha, ya'ni oilaviy tajriba degani, to есть praktika deganda biz shuni tushunamiz. Oilada yashamay turib, oilali bo'lmay turib, oila nimaligini bilmaymiz. To'g'rimi? Er-xotin munosabatlari nimaligini bilmaymiz. 2 yil ichida u odam siz ishlasin deyapsiz, ili o'qisin, ili dunyo qarashi o'zgarsin emas, imенно ishlasin, nalog to'lasin. Siz imенно nalog haqida gapiryapsiz. Oy bilat, bu okamiz realni mazasi qochgan. Plus tomonlarni aytib o'taman. Da, действительно bu narsalarni, to есть 18 dan uylanib olish haqiqatan ham hammasi ham emas, oilaviy praktikasi kamligidan kelajakda razbor bo'lib buzilib ketishi mumkin. Buni hozir statistika bizga ko'rsatyapti. Nima sababdan? Ikkinchi prichinani aytdi, mo'yilaviy, именно pul masalasi. Pul bo'lmasa urush kelib chiqaradi. Buni qanchalik achchiq bo'lmasin biz tan olishimiz kerak. Давайте bu okaxonimiz gaplarini eshitaylik, idealshi razobratsa qilamiz. 4-dan turmush qurmoqchi bo'lganlarning mehnat jamoasi paydo bo'ladi. Ular jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishadi. 5-dan norasmiy ishlashni oldi olinadi. Ya'ni konvert usulida haq to'lashlarga barham beriladi. Shu o'rinda yana bir savol bor. Turmush qurganlarning turmushi bo'lmadi, uchinchi shaxs aralashuvi yoki xarakterlar to'g'ri kelmadi yoki shunga o'xshash har xil sabablar tufayli turmushi bo'lmadi. Undan keyingi jarayon qanday kechadi degan. Bu 2 yillik uzluksiz ishlash talab qilish faqat birinchi marta turmush qurayotganlar uchun emas. Aksincha, ikkinchi yoki uchinchi bor turmush qurayotganlar uchun ham xuddi shu shart qo'yiladi. Ya'ni ular ham xuddi shunaqa oraliq interval saqlash maqsadida 2 yillik uzluksiz ishlash bo'lishi kerak ularda ham. Men bu okaxonga yana bir iltimos qilib qolardim. Bir haftada necha marta o'zingizni sobstvenniy xotiningizni dirsillatishga grafik qo'yib bersin. Tam chorshanba kuni, payshanba kuni, dushanba kuni ertalab, 2 kundan keyin tolka kechqurun, qanaqayni pozada bo'lish kerak, rakimmi, yotqizibmi, ko'taribmi, yonbashigami, mana shunaqayni qonun qoidalar ham chiqarganda, menimcha kelajakka, jamiyatga mana shu odamlarning foydasi tegardi deb o'ylayman. Yo'q, bilan hazillashdim, o'zi shunaqa qonun chiqarib yubormasin, keyin yurasizlar bilan tolqa rakam qilib dirsilatish kerak ekan deb. Конечно, bu ajoyibiy gaplarni eshitib, bilat mo'jjallar deyverasizlar. Nima uchun? Ya'ni ajrashganingizdan keyin sizga yana 2 yil shtraf beriladi. Ya'ni 2 yil uylana olmaysiz. Bilat, nimaga? Ya'ni bu odamning aytishi bo'yicha siz qachon uylana olasiz? Ma'lum bir joydan ishdan spravka olib, mana men ishlayapman, Aliyev Vali, kim bo'lib ishlayapman? Buni bilmayman, doktor bo'lib ishlayapman, 2 yildan beri uylanishga ijozat bering deb pechat qo'yib, uylansa bo'ladi degan pechat bo'ladi. Bilet, это пиздец.
ishsizlik statistikasiga qarasak, agar ishsizlik juda ham ko'p, 30% dan oshiq odam ofitsialni ishlamaydi. 30% dan oshiq odam ofitsialni ishlamaydi. Ya'ni mana shu 30% odam nihuya uylana olmaydi. Bularga qandayligi bo'ladi? Uylana olmagandan keyin yashirinib dirsilatib yuradi. Qo'yliq bozorini, qo'yliq mostini tagiga boradi. 5+1 qadimiy haligi standartlardan biri bu eshakchalar. Eshakning narxi menimcha ближайший 2-3 yildan keyin juda ham qimmat bo'lib ketadi. Ayniqsa urg'ochi eshaklarning narxi. Ajrashdimi? 2 yil ishlaydi. Undan keyin nikohdan o'tish haqli bo'ladi. Nimaga? Buni oqibatida sen bo'lmasang boshqasi qabilasida ajrashib darrov boshqasiga uylanib ketishga oldi olinadi. Keyingi masala keksalarimiz bor. Ertaroq to'y ko'rsin deb ba'zi ota-onalar talaba o'quvchini ham uylantirib qo'yishadi. Yoki homilador holatlari yoki bo'lmasam ko'pchilikga sir bo'lmasa kerak, qozoq millatida qizni olib qochib kelib, keyin to'y qilishadi. Shuning uchun 2 yillik mehnat ish stajini o'rniga eng kam ish haqining 100 barobar yoki undan ham ko'proq to'lov joriy etish. Ahmet, blad. Okay, lучше siz havoga nalogga o'ylab topganingizda menimcha undan ham yaxshiroq bo'ladi. Chunki bu havo nalogi chim siz aytgan naloglardan mantiqiyroq bo'lardi. Ya'ni siz ajrashganingizdan keyin yana uylanmoqchi bo'lsangiz, eng kam oyligiga 100 barobarini to'lab, keyin to'y qilmoqchisiz. Blad. Okay, qo'tag'i kattalarga ili tashqari kichkinalarga nalog yo'qmi? Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, nalogga byudjetlari pizdes to'lib ketardi. Agar shunday bo'lganda. Liba qo'tag'i razmeriga nalog qo'yinglar. Kimniki 20 sm dan oshiq bo'lsa, har 1 santimetriga tam 1 sm bo'lsa 1 million, 2 sm ko'p bo'lsa 2 million, 3 sm ko'p bo'lsa 3 million. Hurmatli Afrika davlatlariga yashaydigan tomoshabinlar, agar siz shu yerdan kelib qolsangiz, naloglaring juda ham qimmat bo'lib ketadi. Xuddi bu haligi boshqa mashinani olib kiradigan nalogidek bo'lib qoldi. Давайте dalish eshitamiz. 2 yillik stajni o'rniga nimaga endi aynan 100 barobar yoki undan ham ko'proq to'lov joriy etilishi? Sababi oddiy jismoniy shaxsning 2 yil davomida to'lanadigan daromad solig'idan ancha yuqori bo'lgan summa qo'yiladigan bo'lsa, to'lanish kerak bo'lsa, odamlar naqd pul to'lab zaksdan o'tgandan ko'ra ishga kirishga yoki o'zi ishxona ochishga harakat qiladi. 1 yil ishlab favqulodda holat bo'lib qolib uylanishga to'g'ri kelib qoldimi, unda eng kam ish haqini 50 barobarini, 1,5 yil ishlaganmi, demak 25 barobarini to'laydi. Eng qizig'i bu qanday amalga oshiriladi degan savol bor. Fuqarolik organiga kelib turmush qurish uchun ariza bermoqchi bo'lgan erkak ma'lumotlari va soliq to'lovchi identifikatsion kodi orqali zarur stajga ega bo'lganligi to'g'risidagi ma'lumotlar Fuqarolik organining ma'lumotlar bazasida bo'lishi shart. Buning uchun esa Mehnat vazirligi, Sog'liqni saqlash vazirligi, Soliq qo'mitasi, Davlat xizmatlari markazi bilan hamkorligida maxsus ma'lumotlar almashinish bazasida shakllangan bo'lishi kerak. Ya'ni uylanmoqchi bo'lgan erkak ariza berishda fuqaroga emas, Davlat xizmatlari markaziga shaxsiy pasporti, INPS nusxalarini olib, tumanda joylashgan Davlat xizmatlari markaziga boradi yoki bo'lmasa xuddi shu hujjatlar bilan internetda yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ariza berishi mumkin bo'lishi kerak. Ariza berish uchun juda oddiy. Familiyasi, ismi, otasining ismi, tug'ilgan yil, oy, kun, INPS raqamlari kiritiladi va dastur qisqa muddat ichida uni qayerda va qancha vaqtda ishlayotganini hisoblab bera olish kerak. Va qo'tog'ingiz razmerini spravka qilib berasiz. Вот, mana eshitdilaring do'stlar, mana shu hujjatlarni olib, обязательно qo'tog'ingiz razmerini ham olib, agar 20 sm dan ko'p bo'lsa, qo'shimcha nalog to'laysiz. Bir bor aytib o'tay. Bu настолько ебанутизмki, что eshitib jinni bo'lasizlar. Уже davlat organlari uyingizga или kimga uylanishingiz, qanaqayni ko'zi, qanaqayni sochi, qanaqayni ko'ylagi, qanaqayni emchagi, qanaqayni oyog'i, qanaqayni bilmayman, bilayt yana nimasi bo'lishi mumkin. Mana shu narsalargacha уже kirib kelyapti. Bu настолько тотальный rejimki, что agar qonun
именно mana shu o'ylayotgan proyekt bu, qonun emas, proyekt do'stlar. Agar shu amalga oshsa, bu deganiki, что siz pizdes konslagerдasiz degani. Xolos. Chunki konstitutsiyada ham yozilgan, konstitutsiya esa bu xalq ovozi, konstitutsiyada svoboda мысли, то есть kimga uylansang uylanaver, tam o'zbekmi, qirg'izmi, qozoqmi, turkmanmi, oqmi, qorami, sariqmi farqi yo'q. Mana shu konstitutsiyaga zid proyekt bo'ladi. Hozirgacha proyekt, qonun bo'ladi. Конечно, bu proyektning maqsadi ko'ra bilib turib, mana bu Ishemdiyev, что xalqda ishsiz, neofitsialni, ya'ni mana ko'chadagi Novvoy, допустим, siz hozir mana Novvoysiz, mana Toshkentdan ko'ryapsiz, bilmayman, Qo'yliq bozordami, yoki Yakkabog'dami, qayerdadir meni ko'ryapsiz-da, siz ofitsialni ishlaysizmi? Конечно, yo'q. Shunday bo'lgandan keyin hech qaysi ishchi, tadbirkor ofitsialni odam ishlatsa, har bir odamga nalog to'laydi. Nalog to'lashdan hamma biznesmenlar qochadi. Agar "Aka, men uylanmoqchiman, Novvoy bo'lib ishlayman" desangiz, aytadi, "Ukajon, menga naxo kerak emas. Nalogim o'zi dastatishni. Bo'lsa mana uylanganni olaman, sen o'zingni ishingni qilib yuravergin" deydi. Конечно, bu yerda yana sportni moment juda ham ko'payadi. Chunki naloglar baland, ish haqqi kam, biznesmen esa ishchisi uchun nalog to'lashni xohlamaydi. Bu hamma joyda почти. Nalog to'lashdan qochish, nalogoviy преступлениyalar butun dunyoda постоянно stabilni bo'lib turadi. Вот. Buni qanday qilib tushuntirish mumkin? Bunaqayni dalboyoblar властga o'tirgandan keyin, mana kreslada o'tirgan odam, buni to'lka faqat propaganda orqali yetkazish kerak. Ya'ni erta uylanmaslikka televizordan pidarazlar tuyoqqushi reklama qilmaylar-yu, kelib chiqqanni nima bo'lganini, nima bo'lish kerakligini oilaviy tema haqida proyektlar qilish kerak. Ko'rsatuvlar. Sizlarning ko'rsatuvlaring Citro, Motion yutdi, Malibu, Kabolit, bir balo. Naibatelstvo bilan shug'ullanasizlar. Именно xalqi mishleniyasiga, ya'ni fikrini o'zgartirish uchun bizga всего лишь televideniya kerak xolos va internet. Любой информационный источник kerak bizga. Shuning uchun bizlar Malibu hamma naibatelство, Human, haligi Humonmi bir bo'ladigan kompaniyalarni reklama qilib, xalqi boshiga esa mana shu Citro yutdi, Kabolit yutdi, paxtaga chiqaylik, unday bo'lib ketdik, bunday bo'lib ketdik, tuyoqqush olinglar, bunday qilinglar, unday degan gaplarni reklama qilish o'rniga propaganda qilish kerak. Erta uylansangiz bunday bo'lishi mumkin, ila unday bo'lishi mumkin. Misol keltirib proyektda ko'rsatinglar. Chem Jahongir Otajonov bu plos yotib ashilla aytdimas. Fot mana u yigit uylangan edi, qizi bunday bo'ldi, ishsizligi ham bo'ldi, yurib ketdi, dirsilatib qo'ydi. Mana shunaqa gaplar qilish kerak. Ommaga olib chiqish kerak muammoni. Majburiy qilish bu narsalarni, что siz uylanmoqchi bo'lsangiz 2 yil stash kerak. Bu xuddi ishga oladiganday. Ishga kelsangiz, "Sani praktikang bormi? Ish opit работang bormi, yoki yo'qmi?" deb so'raydi. Xuddi shunaqayni bo'lib qoldi. Конечно, men vaqt qo'yaman. Yana bir bor aytaman, propaganda masalasiga keladigan bo'lsak, televideniyalardan turk seriallari eridan ajrashib aqranlikka tiyib ketdi, sevgisi unday bo'ldi, eridan qochib unga tiyib ketdi. Mana shunday sevgi, muhabbat, banditizm, romantiklarni ko'rsatganlaringdan keyin, конечно, qishloqda turib kecha sigir sog'ib yurgan qizcha turk serialini ko'rib, "Voy, men Alijonni emas, Valijonni sevib qoldim, chunki Valijon zo'r bola, Kuchenskiy bola" deb gapirgandan keyin oila buzilmasdan qo'toq buzilsinmi degan savol paydo bo'ladi. Nima uchun bu narsalar gosproyektga, ya'ni prямо bu nasilyeniyani, ya'ni butun millatni ili butun xalqi mislini, fikrini o'zgartirish uchun hamma vaqt bizga misol keltirilish kerak xolos. Misol keltirib, "Vot mana unday bo'ldi, vot bunday bo'ldi." Hozirgi kungacha senam pinam bir bolalar urush janjal qilib yuribdi, turk seriallarida bir-birini otib, bir-birini dirsilatib qo'yib, odamlar esa uylanib ajrashib ketyapti. Birini xotini Peterga ketib qolgan, birini esa qo'shni qishloqqa. O'rta ichida mana shunaqayni razvod, ajrashuvlar 10%, ya'ni uylanganlardan har bir 10-uylanganlar ajrashyapti degan gap bu. Bu seriozna statistika.
Mana bu kreslada o'tirgan Dolboyopovlarga o'xshagan odamlar esa bizga har xil Yibantrovskiy proyektlarni olib chiqyapti. O'zicha umni ko'rsatib, "Vot mashina bo'lish kerak" deb. O'zi esa suka bilan 18 yoshida uylanib olgan mashina ham. Nima uchun uylanib olgan? Bu lavozimga o'tirishdan oldin, конечно, u super mega aqllilikdan emas. Sevolish uni adasi помощник prokuror bo'lib ishlaganligi uchun xolos. Так что, do'stlar, men esa sizlar bilan xayrlashib qolaman. Sog' salomat bo'linglar. Agar qudoqlaring 20 sm dan ko'proq bo'lsa, uni kesib kalta qilinglar, chunki bukvalni 2 oydan keyin bu qonun, ya'ni bu proyekt qonunga tushsa, nalogingiz ko'payib ketadi. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Hamma vaqt kulib yuringlar. Do'stlar, agar siz video lavhani yakunlagan bo'lsangiz, albatta sizdan savol tug'iladi. Ortingdagi chiroyli manzaralar qayerda olingan deb. Albatta men sizlarga buni aytib o'taman. Bu esa do'stlar Tumen shahrining Odesskiy ko'chasining 48A uyida joylashgan bo'lib, kafe va stochniy kuxnya. Taomlari halol, joylari shinamgina. Shu borada kafe administratorlariga kattakon rahmat aytib qolaman do'stlar. Keyingi videolarda uchrashguncha, xayr.